Assalamu alaikum kanalımız abunachilari. Qaraylar, kim mehmonga keldi? Hammaga salom. To'g'risini aytsam, Gollivud men uchun bitta orzu edi. I men Gollivudga keldim. Hozir Bano opa menga aylan. To'xting, gapirgunimizgacha men mana bu emotsiyalarimni ko'rsatib oling. Siz ko'rsatavering, men syomka qilmayman. O'rtoqli, men xohlardim, butun mana shu videoni ko'rayotgan odamlar yaxshi niyat qilishsa, xolis niyat qilishsa kelishadi. Masalan, men menichi 7 uxlab tushimga ham kirmagan, chiroq topib men Gollivudga kelaman. Lekin niyat bo'lganmi? Lekin niyat bo'lgan. Lekin oxirgi 10 yilda kelaman deb o'ylamaganman. Lekin o'tgan yil niyat qildim, mana bu yil uzi bo'ldi. Demak, hamma gap xolis niyatda ekan. No, lekin bilasizmi, ko'pchilik o'zi bu gapni aytadi. Xolis niyat, niyat qilish kerak, ko'ngilni toza qilish kerak deb ko'pchilik aytadi. Lekin hamma rioya qilmaydi. Rioya qilmaydi, lekin mana meni boshimdan o'tyapti, ishoninglar menga, ishoninglar. Bo'ladi. Chunki bitta niyat qildingizmi, uzi siz sразу o'sha niyatingizni tortasiz o'zingizga, magnitdek. Shunaqa. Mana bu yerdagi go'zalligini ko'ryapti. Gollivud, lekin haqiqatan ham 34 million odam orzu qiladigan. O'zbekistondagi O'zbekiston xalqini aytyapti. Manda YouTube'da, Instagram'da so'rashadi, qanday boraylik, qanday boraylik, qanday kelib qoldingiz? Men Yulduzxonim Turdiyeva konsert beryaptilar. Amerikada men u konsertni boshlovchiman. Shunaqa qilib kelib qoldim. Yuribman hozir. Mazza qilib. Mazza qilib. Hozir o'z ko'zlari bilan orzu qilgan joyi Gollivud yozuvini oldiga chiqyapmiz. Hayotda zo'r bola ekan. Men buni nima? TikTokda, Instagramda ko'rib sal bemanroq bo'lsa kerak. Ko'pchilik aytadi bu gapni. Lekin degandim. Bu bitta video rolik ko'p, shunchaki video rolik. Hozir masalan gapirishadi, sochinga. Yo'q. Bu endi meni kuzatuvchilarim yaxshi aqlli kuzatuvchilar. Qaniydi menda ham shunaqa kuzatuvchilar soni ko'paysa. Gollivud! O'z ishini ustasi blogerda telefon bilan xuddi aynaga qarab gaplashgandek gaplashadi mazza qilib. Kuzatuvchilarni esa hurmat qilar ekan, yaxshi gapirib, chiroyli videolar qilib, hammani ko'nglini olishga harakat qilar ekan. Odamni ekranda orqasidan ko'rsangiz boshqa, hayotda ko'rsangiz boshqa, hayotda umuman tamoman boshqacha. Vaqti kelganda o'sha ekrandagi Lil Xurram, vaqti kelganda seriozni. Vaqti kelganda joy-joyida. Poplano. No, realni hayotda tamoman boshqacha. Zo'r bola ekan, bir so'z bilan aytganda. Hamma bilsa ekan shuni. Voy, men aytyapman-ku, meni gapimga ishonishadi. Meni gapimga ishonishadi. Bitta narsa aytmoqchiman. Kelaman, kelaman deb qo'pol qilib aytganda itni ham bitni ham gapiga ishonib har xil hujjatlar qilib tashlamanglar. Shunchaki xudoni o'ziga qo'yib beringlar, u o'zi chiroyli bichib qo'yadi, o'zingizlar bilmay qolasizlar qanaqa qilib kelganinglar. 100% man Gollivudda. Shu odamlar har xil yo'lini so'rashadi, qayerdan boraylik, qanday qilaylik. Men aytaman, chin dildan yuqoridan ketamiz. Chin dildan xudodan so'rasangiz beradi. Haqiqatan meni gaplarimni tasdiqlab o'tdingiz. Kamerani sizga beramiz, operator. Katta rahmat. Endi sizlarga gaplashib ketsam, oldindan olganingiz yaxshi. Ni sizga operatorimizga qiyin bo'ladi, chunki orqa bilan olish kerak bo'ladi. Endi bizani nashiy krasiy ko'rsatish uchun chidashingizga to'g'ri keladi. Menimcha bu vlogimiz вообще ko'p просмотр yig'adi. Xudo xolasa. Xudo xolasa. И men sizdan o'tkazib olaman, mana montaj qilib olaman. Bo'ldi, bo'ldi. Men ko'p aytamanda, kim kelsa agar o'zingizga keladimi, ko'nglim ochiq. Bemalol menga telefon qilishlaringiz mumkin. Meni tanigan, tanimagan deyman. Mana keling, shu gapimga isbotdir. Siz bilan biz oldin do'st edikmi? Yo'q. Umuman tanishmas edim men Bono opa bilan, umuman. Men bugun ko'rdim. Hozir 3-4 soat oldin bir-birimizni ko'rdik va tanishdik. Lekin eng zo'richi shuda, ya'ni samiq gapni siz ko'nglingiz toza bo'lishi va insonlarni inson qatorida ko'rib ajratmasligingizda. Albatta. O'zbekistondan har bir kelayotgan inson, bular meni aka, ukam, opa, singlim, yaqinlarim bo'ladi. Biz bir vatanning farzandlari. To'p-to'r. Qo'limizdan kelsa agar nimaga yo'q.
Ben bir önceye borsam, ben hem kudu şimdi kütüb alışarı da boylayman. Çünkü başka şakarlaya borup kurduk, Uzbekler. Uzbekimizde urfa da çınakayı, Uzbekçilik, mihman dost, hürmet, izzet. Hem şu çok kolumuzdan kegenece. Lekin bu birincisi, ne ahirgisi yemez. De, hala ben mayda kelemen. Mayda bundan dahşat bo'lib ko'rasizlar. Xudo xolasa. Drayflik. Ana nastreynalik, baqir chaqirlik anaqa ko'rasizlar. Men hozir bu yerda kamerani o'chirib turamiz, chunki shu yerda fotosessiya qilib olishimiz. Sharzod opa, hozirgi kunda internet tarmog'idan foydalanishda hamma o'ziga qulay yo'lini tanlaydi. Menimcha muammo emas. Lekin bilasizmi nima? Ba'zida internetda umuman telefonda foydalanayotganimda meni ko'zlarim og'riydi. Ya'ni hozirgi kunda ko'zimning zrenasi ozroq pasaygan va miyamdagi charchoqning hammasi aynan mana shu elektronli mobile telefonlardan meni bosh og'riqlarim aynan shundan. Lekin ko'pchilik buni yomon deydi, lekin kechirib qo'yibsiz-ku, hozirgi kunda aynan men mana shu telefon orqali Amerikadaman. Hozir Gollivudda to'g'ridan-to'g'ri sizlar bilan gaplashyapman. Men aynan o'zimni sog'amni sevaman. Blogerman deyishda men hech qachon uyalmayman. Bitta narsani aytmoqchiman va gapimni davom ettirmoqchiman. Ko'pchilik masalan shifokor, boshlovchi, masalan sizlar ham aktyor, sizlar boshlovchi, sizlar hammamiz bitta kasb egasimiz. Hammamiz insonmiz, lekin kasblarimiz har xil har xil. Masalan, shifokor operatsiyadan chiqqandan keyin uni bosh og'riydi, uni asabi ketadi. Masalan, rejissyorni umuman gapirmasa ham bo'ladi. Xuddi shunaqa. Prosta bizaga telefonga sal yengil qarashadi, tipa telefon qarashadi. Telefon bo'lmaydi, sal o'zingni eplavot, telefondan boshing chiqmaydi. Yo'q. Bu ham bizning ishimiz, xuddi aytib o'tganimda o'sha shifokorlar qanaqa ish qilayotgan bo'lsa, rejissyorlar, shofyor qanaqa ish qilayotgan bo'lsa, bizning ham ishimiz shundan. Oxirgi savol. Sizga javob berdingiz. Sizda maqa. Sizda ma'mur aka telefonni. Ijtimoiy tarmoq meni hayotimda birinchi o'rinda turadi. Biz o'zimizcha oppoq krossovkalar kiyib olib. Men birinchi marta kabluk tuflida kelganman. Rostdan? Da. Kabluk tuflida kelganman. Qiynalib tuflini yechib oyog'imga olib. Menimcha lazzat safetingiz bor. Bor. Muammo qilish hojati yo'q. Ey, yangisini olamiz esa shu. Na, muammo emas. Muammo emas. Umuman. Xo'sh, nu Naryoga Gollivudga chiqib qo'nimizgacha mana qumlardan yurib chiqamiz. İslak gibi bir gap değil. Yani ben dedik ki uylar. Yani bu Los Angeles'ın arada tuttu. Let's go, let's go to the beach. Las Vegas'ta mı? Biz de tepeleri çıktık. Bu bütün Los Angeles. Çünkü
mer Los Angeles'ı şaka zakon çıkardı, aldığı yakın barışı mutlulmaz diye agresiyonu yıkılıp koydu. Aldın bunu aldığı polunu barışa bulaydı. Hazır hem arka tamamen bir balakı uçsayız buladı, ama buna kadar şuralı korunmaydı. Ne? Şuralı? Hani şuna kadar? Benim malum, ahkısı bularken de. Benim malum. Vay aksada bulmaz eker. Kayıt etten. Hama bloggerlar, hama tiktokerlar, mazza qilib. Akşam minisi metge rayon gibi bizden minisi meslek için geldik. Bunlar bilgendeydi kim gelip bunların uylarını kurup aylanıp gidiyordukenini. Peki benim bilsem mi de şu da uylarda şu nakı bile değiller yaşadıklarını. Fazla çıkarı ki kıramız korasız. Azizlerimiz bugün bize kuni bilen maza kılıp aylandık. Vay şuna kadar zor niye biçin avukatları yedik? Ano ne miydi? Kıskıç bakalı ve bir şey. Ağzı tam haliyem ağzımda takır rak. Bunu çıdadım. Lekin ben tasarratım Los Angeles hakkıda ve San Francisco hakkıda. O keçe San Francisco'dan geldim. İl Los Angeles'ke. İki alasa kuttukim apa singili iki de şahar. Menga juda ham yoqdi. Bonapasiga kattakon rahmat. Sağ ol. Xudo xohlasa mayda kelamiz va bu YouTube vlogimizni davomini olamiz. Xudo xohlasa. Endi sizni ko'rib turgan shuncha odamga tilaklaringiz. Tilagim hammanglar 5 yillik viza olinglar masjidga kelish uchun. 5 yillik mana shu tilak sizlarga. Bundan boshqa tilak bera olmayman. 1 yillik emas, 5 yillik viza olinglar. Sizlarni biz yaxshi ko'ramiz, hurmat qilamiz. Ko'rishguncha. Bakalım, sağ olayla.